Qora choy haqida barcha haqiqat. O'zavto sanoat vakili import avtomobillar uchun boj miqdori qayta ko'rib chiqilishi kerakligini tan oldi. O'zbekistonda qurol haqida yangi xabar. Maryam Tillayeva buvisi bilan birinchi marta Oqsaroyga borib bobosini xotirladi. O'zavto sanoat rahbar o'rinbosari Aziz Shukurov iqtisodchi Yuliy Yusupovning O'zbekistonga avtomobillar olib kirishda bojxona to'lovlari stavkalari yuqori ekanligi haqidagi fikriga qo'shildi. Avvalroq iqtisodchi Yuliy Yusupov avtomobil sozlik monopoliyasi tufayli qancha yo'qotilayotganini aytgan edi. Kuni kecha O'zavto sanoat rahbari o'rinbosari Azizbek Shukurov ham o'z fikrini bildirdi. Yuqori bojxona to'lovlaridan tashqari avtomobillar olib kirishda sohada sog'lom raqobat muhitini yaratishda yana bir jiddiy to'siq mavjud. Gap notarif to'siqlar haqida bormoqda. Ulardan asosiysi mahalliy sertifikatlash organlaridan sertifikat olish zaruriyati. Bunda sertifikatlashdan mamlakatga olib kirilayotgan barcha avtomobillar, jumladan jahon avtomobil ishlab chiqaruvchilarining tekshirilgan va qayta tekshirilgan, sinovdan o'tkazilgan va qayta sinovdan o'tgan hamda barcha zarur tasdiqlovlarga ega bo'lgan brendlarni ham o'tish kerak. Ya'ni gap iste'molchi va byudjet manfaatlari nuqtai nazaridan nafaqat ma'nosiz, balki o'ta zararli jarayonlar haqida bormoqda. Ular avtomobil narxini sezilarli darajada oshishiga olib keladi va ham iste'molchilarning cho'ntagiga ham davlat daromadiga salbiy ta'sir qiladi degandi avvalroq iqtisodchi. Shukurov dunyoning avtomobil sozlik sanoati mavjud qaysi davlatda sertifikatlashtirish talablari yo'qligini so'radi. YEK sertifikatlarni tan oladi, biroq Xitoy va AQSh bunday sertifikatlarni tan olmaydi hamda o'zining talablari uchun sertifikat talab qiladi. Iqtisodchi iqlim bo'yicha sinovlar haqida gapirdi, biroq O'zavto sanoat kompaniyasi vakili jismoniy shaxslar tomonidan avtomobillar olib kirilayotganda bunday sinovlar o'tkazilmaydi maslagini aytdi. Iqtisodchining fikriga ko'ra, bitta sertifikat o'rtacha 51300 evroga tushadi. Avtomobil markasining ommabop bo'lishi o'rtacha 3 yil davom etadi. Bu davrda yuqori yakuniy narxlar hisobga olinsa, importyor O'zbekistonda ko'p avtomobil sota olmaydi. Aytaylik, bitta sertifikat bo'yicha 3 yil ichida o'rtacha 20 ta mashina sotish mumkin. Bitta o'rtacha avtomobilning narxi 2565 evroga oshishi kerak. Ayni paytda jismoniy shaxs uchun sertifikatlash har bir avtomobil uchun 3.5-4 million so'mni tashkil etadi, dedi Yusupov. Azizbek Shukurov qaysi ishlab chiqaruvchi importchi 3 yil ichida 20 ta avtomobil sotish bo'yicha biznes reja tuzishi va bunda kichik hajm sertifikatlashtirish talabi bekor qilingani taqdirda ham dillerlik shoxobchasini tashkil etish, saqlash uchun sarflagan sarmoyani qanday qoplash mumkinligini so'radi. Kompaniya vakili shuningdek Rossiyada ishlab chiqarilgan avtomobillar, masalan Lada uchun bojxona to'lovi olinmasligini eslatdi. Uning ta'kidlashicha, O'zavto Motors'ning byudjet segmentidagi avtomobillar narxlari General Motors tomonidan boshqa mamlakatlarda ishlab chiqariladigan va bir xil bo'lgan avtomobillardan past. Bundan tashqari Shukurov Yusupovdan sohadagi korrupsiya faktlari haqida gapirib berishni so'radi. Shu bilan birga bojxona to'lovlari stavkalar yuqori va ularni qayta ko'rib chiqish mumkin edi degan fikrga qo'shilaman deya xulosa qildi u. Qora choy haqida barcha haqiqat. Muntazam qora choy iste'mol qilish qon bosimi va ateroskleroz kasalliklarini oldini oladi. Qora choy ko'k choydan kam foydali emas. Masalan, turli tadqiqotlarga ko'ra, qora choy qonda glyukoza konsentratsiyasini kamaytirish xususiyatiga ega. Bu haqda mutaxassis Mariya Konstantinova RIA Novosti'ga ma'lum qildi. Amerikalik olimlar tadqiqotiga ko'ra, qora choy oshqozon osti bezida endogen insulin ishlab chiqarishni ko'paytiradi. Bu esa shakarni to'qimalarga singdirishiga va qonda glyukoza darajasini pasaytirishga yordam beradi. Shuningdek, qora choy tarkibida polifenollar, antioksidantlar bo'lib, ichak mikroflorasini muvozanatini saqlashda va organizmda patogen bakteriyalarni yo'q qilishda yordam beradi. Muntazam qora choy iste'mol qilish qon bosimi va ateroskleroz kasalliklarini oldini oladi. Shu sababli qora choyni ko'k choy bilan solishtirganda foydasiz deya hisoblash noto'g'ri. Har bir ichimlikda foydali xususiyatlar bor. Ko'k va qora choyning umumiy foydali jihat shundaki, ularning qahvadan zararli xususiyatlari kam. To'g'ri, choy barglari tarkibida ten moddasi bor, biroq u qahvadagi kofein kabi yomon ta'sir qilmaydi, deydi shifokor.
O'zbekistonda qurol haqida yangi xabar. O'zbekistonda ov qurollarini olish uchun minimal yoshni 25 yosh qilib belgilash rejalashtirilyapti. Bu haqda bugun 9-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasida muhokama qilingan qurol to'g'risidagi qonunchilik takomillashtirishni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasida belgilanmoqda. Qayd etilishicha, qurol va uning o'qdorlari muomlasi sohasida davlat tomonidan tartibga solish va nazoratni amalga oshirish vazifalari Milliy gvardiyadan ichki ishlar organlariga huquqiy jihatdan o'tkazilmoqda. Shuningdek, qurol muomlasi bilan qonunga xilof ravishda muomalada bo'lish yoki qurol muomlasi qoidalarini buzish uchun jinoiy va ma'muriy javobgarlik choralari ko'rilish belgilangan. Loyiha bilan 6 qonundagi qurol muomlasiga oid ishlatilayotgan tushunchalar va faoliyatini qurol bilan bog'liq mansabdor shaxslarning huquqiy mavqei to'g'risidagi normalarga tegishli o'zgartirishlar kiritish orqali qurol to'g'risidagi qonun va qurol muomlasi sohasidagi tegishli qonunchilik hujjatlariga muvofiqlashtirish nazarda tutilgan. Prokuratura vakillarining qayd etishicha, O'zbekistonda 18 yoshdan 21 yoshgacha bo'lgan fuqarolar 49 ta ov qurollariga ega. 25 yoshgacha bo'lganlar o'rtasida esa 500 nafar fuqaroda ovchilik qurollari bor. Aksariyat hollarda menda qurol bor degan o'zini ko'rsatish maqsadida sotib olingan hollar ham bor. Ma'lumot uchun, amaldagi qurol to'g'risidagi qonunga ko'ra 18 yoshga to'lgan fuqarolar fuqaroviy sport qurolini va o'zini o'zi himoya qilish qurolini, 25 yoshga to'lgan fuqarolar fuqaroviy ov qurolini olish huquqiga ega. Qonun loyihasi konsepsiyasi qizg'in muhokama qilinib, birinchi o'qishda qabul qilindi. Maryam Tillayeva buvisi bilan birinchi marta Oqsaroyga borib, bobosini xotirladi. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Maryam Tillayeva Toshkentga qaytdi. U buvisi Karimovning bevasi Tatyana Karimova bilan Oqsaroy qarorgohida o'rin olgan Islom Karimov hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan butun olamni jo qilgan yurak badiiy ko'rgazmasini tomosha qildi. Maryamning aytishicha, u bobosi vafotidan keyin ilk bor Oqsaroyda bo'lib turibdi. Do'stlar, men sizlarni bobom sharafiga barpo etilgan xotira yodgorligi va muzeyi bilan tanishtirmoqchiman. Muzey uning vafotidan keyin Oq uyda tashkil etilgan. Hozir bu yerda bobom sharafiga taqdimot bo'lyapti. Ammo undagi barcha portretlar uning vafotidan keyin tayyorlangan. Negaki u suratga tushishni yoqtirmagan. Men bu yerda bo'lmaganim uchun bularning barchasini ko'rish qiziq, deydi Maryam Instagramdagi sahifasida. U tarmoqdagi foydalanuvchilarga ko'rgazmadan o'rin olgan suratlarni ko'rsatib, bolalik xotiralarini va bobosi bilan o'tkazgan damlarni yodga olgan. O'tgan yilning noyabrida Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova ham buvisi Tatyana Karimova bilan dars ketgan munosabatlarini tiklab Oqsaroy qarorgohiga borgan edi. Maryamning qayd etishicha, Islom Karimov muzeyi ayni vaqtda ta'mirlanmoqda. Maryam Tillayeva rossiyalik blogger Amiran Sardarov bilan 2021 yilning aprel oyida turmush qurdi. Shu yilning avgust oyida esa ijtimoiy tarmoqlarda Maryam Tillayevaning yalang'och holatdagi surati tarqaldi. Keyinroq ushbu surat uning turmush o'rtog'i Amiran Sardarovning Instagram Instagramdagi sahifasidan ko'chirib olinganini ma'lum bo'ldi. Mazkur holat ijtimoiy tarmoqlarda bahs-munozaralarga keltirib chiqardi. Ko'pchilik Maryamni bobosi Islom Karimovning xotirasiga hurmatsizlikda ayblaydi. Oradan ko'p o'tmay Lola Karimova-Tillayeva ijtimoiy tarmoqlardagi shaxsiy sahifasi orqali bayonot bilan chiqib, bu qizimning shaxsiy hayoti ekani va uni birinchi prezident Islom Karimov bilan bog'lash noo'rinligi haqida gapirdi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning kenja qizi Lola Karimova-Tillayeva va uning turmush o'rtog'i Timur Tillayev qizi Maryam bilan aloqalarini uzgan. Bu haqda Amiran Sardarov o'tgan yilning dekabr oyida bergan intervyusida so'z ochgan. Amiranning aytishicha, u Maryamning hayotida paydo bo'lgach, qizining ota-onasi u bilan aloqalarini uzgan. Ular Amiranni oilaga mos kuyov sifatida qabul qilmagan. Fevral oyi boshida Amiran Maryam bilan ajrashganini e'lon qildi. Hozirgacha Tillayeva bu masalada izoh bergani yo'q.